Bu kabi sinovli davrlarda iymon quvvat manbai bo'lishi bilan birga o'ziga xos xatar ham paydo qiladi. Najafdagi Imom Ali maqbarasi mahalliy ziyoratchilar uchun ochiq, ammo bu maqbara va yaqin sharqdagi boshqa ziyoratgohlar xorijliklar uchun eshiklarini yopmoqda. Agar bu inqirozdan omon chiqmoqchi bo'lsak, unda Allohga ibodat qilib, rahbarlarning ko'rsatmalariga amal qilishimiz kerak, deydi Ali Husayn. Mana bu xorijliklar avvalroq ruxsat olishgan. Ziyoratchilar bu yerdagi hayotni tanaga qiyos qilsak, uning tomirlardagi qon kabi muhimdir. Asosan eronlik millionlab ziyoratchilar bu yerda ibodat qilishadi, pul sarflashadi. Ammo hozir do'konlar va ko'cha-ko'y bo'shab qolgan. Eron mintaqada bu virusdan eng ko'p jabr chekdi. Ko'plab qurbon berdi, ammo virusga qarshi kurashda suskashlik qildi. Sog'liqni saqlash vaziri o'rinbosari matbuot anjumanida kasalini yashirdi. Tayyorgarlik yomon ekanini rad qildi. Bismillahirrahmanirrahim. Oradan ko'p o'tmay u o'zini ihotalashga majbur bo'ldi. Makka mukarramadagi muqaddas masjid ham xorijlik sayyohlar va ziyoratchilar uchun eshiklarini yopdi. Ibodat qiladiganlar soni keskin kamayib ketdi. Iordaniya ham boshqa qo'shni mamlakatlar va Isroil kabi chegaralarini yopdi. Bu inqiroz barcha dinlarga ta'sir qildi. Livanda ibodat vaqtlari qisqartirildi. Odamlarga o'z joynamozlarini o'zlari keltirish kerakligi aytildi. Ammo boshqa mushkulotlar ham bor. Livan va Iroqda oylar davom etgan norozilik namoyishlari hukumatlarni qudratdan ketkazdi. Ularni ish bilmaslik va korrupsiyada ayblashdi. Bu davlatlar koronavirussiz ham qaltis ahvolda edi. Balki e'tiqod koronavirusga qarshi himoya qilmas, ammo u ko'ngillarga xotirjamlik beradi. Bu hafta nasroniy ruhoniy o'ziga xos usulda Livanni duo qildi. Ammo mintaqa inqiroz ichida. Koronavirusga qarshi nafaqat duo, balki amaliy qadamlar ham kerak bo'ladi.